assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari bugun sizlar bilan birgalikda telefonda qanday qilib titl qog'oz tuzish kerakligini o'rganamiz agar siz o'qituvchi bo'lsangiz va o'quvchilaringizdan imtihon olgan imtihon natijalaringizni nati tekshirishda bir qancha qiyinchiliklarga duch kelsangiz mana shu titl qog'ozi sizga imtihon savollaringizni javoblarni o'quvchilar kiritgandan keyin tekshirib chiqishini juda ham osonlashtiradi buning uchun birinchi biz o'sha programmani telefonga o'rnatib olishimiz kerak play marketga kirib biz uning qidiruv bo'limiga play marketda evalbe deb yozamiz mana shu eng zo'r programma titl qog'oz tuzish uchun qidiruv berganimizdan so'ng birinchi o'rinda mana bu birinchi ustunda turibdi evalbe omr sheet scanner deb mana shu dasturning ustiga kirib mana shu yerdan yuklab olish tugmachasini bosib yuklab olamiz shundan so'ng dasturning ichiga kiramiz birinchi yangilab olaylik bu dasturning qulay tomoni har qanday turdagi savollarga murakkablik darajasi o'ta yuqori bo'lgan holatda titul qog'ozini tuzib beradi va bu sizga o'quvchilaringizdan -hmm. olgan imtihonlaringiz natijasini tekshirishingizga juda katta ko'makchi masalan ikki yuzta o'quvchi imtihon topshirgan taqdirda ham imtihon natijalarini yigirma daqiqada tekshirib o'lsa bo'ladi va buning yana bir qulaylik tomoni o'sha olingan natijalarni o'zi saralab o'rinma o'rin taxlab ro'yxat tarzida qilib beradi o'qituvchi hech qanday harakat qilishi kerak emas faqat o'sha titul qog'ozini skaner qilsa bo'lgani hozir dastur ochilsin birgalikda bu dasturning funksiyalarini o'rganib chiqamiz bu dasturda bir yildan beri o'zim foydalanaman va ishonchli bo'lgani uchungina tavsiya qilyapman haqiqatdan da beshta yulduzchaga arziydigan dasturlardan biri hozir dastur o'rnatishi o'rnatilib boshlanishi bilan bu dasturning funksiyalari bilan tanishib chiqamiz dasturni ochganimizda asosiy ekranda oyna paydo bo'ladi siz bu yerda ro'yxatdan o'tishingiz kerak o'zingizni nomingizni kiritib masalan men ro'yxatdan o'tganman o'zimning elektron pochtam bilan ingliz tili oddiydan murakkabgacha elektron kuchukcha belgisi gmeil dot com bilan ro'yxatdan o'tganman mana bu yerda ekzamen bo'limiga o'tsak bu yerda imtihon savollarini tuzishimiz mumkin masalan plus belgisini bossangiz yangi imtihon savoli kiritiladi birinchi qatorda turgan role'tiboringizga qaratsangiz mana shu yerda 5, 6, 7, 8 yoki 1, 2, 3 gacha raqam qo'yish mumkin bu narsa nimaga e kerak desa bu narsa o'quvchilarga id kod berish uchun kerak masalan hamroqulov sherzod ismli o'quvchining id kodi bir yuz yigirma uch nol bir bo'lishi mumkin mana shu narsani beshta xonali katakchani kiritish orqali tuzmoqchi bo'lsangiz o'sha titl qoziga kiritmoqchi bo'lsangiz roll no degan de yondagi sonni tog'irlaysiz beshta oltita yettita to'qqiztagacha raqam qo'yish mumkin exam sets degan narsasi bor ikkinchi qatordagi sets masalan bu narsa matematika o'qituvchilari yoki boshqa fan o'qituvchilariga ham to'g'ri keladi maktablarda yoki boshqa muassasalarda asosan o'qituvchilar bir xil savolni 2-3 xil darajada 2-3 xil variantda tuzishadi masalan hozir bu yerda 1 turibdi demak bu bitta variantlik agar men 2 qilsam savolim 2 ta variantlik bo'ladi agar men shuni 3 qilsam savolim 3 ta variantlik bo'ladi uchta variantda turaversin <coughs> <coughs> endi de subjekt degan joyi bor subjektga har kim xohlaganini kiritishi mumkin masalan subjekt bir subjekt ikki qilamiz uch qilaylik masalan biza titul qog'oz tuzyapmiz birinchisi kimyodan savol bo'lsa men o'zim yozaman kimyo deb ikkinchi fanga biologiya deb yozaman uchinchi fanga qaysi desa matematika deyman masalan matematika deb yozim mana bu yerda section bo'limi bor ya'ni savollar darajasiga qarab qanday farq qiladi o'sha kimyo fanini nechta işte bo'limi bor savollashishda işte. masalan kimyoda 4 ta bo'lim 3 ta bo'lim bor Xo'p, 4 ta bo'lim bor bo'lsin biologiyada 3 ta bo'lim bo'lsin matematikada 2 bo'lim bo'lsin endi men shundan keyin next tugmasini bosishim kerak bosaman keyin asosiy o'ynada boshqa bo'lim ochiladi kimyoning birinchi bo'limi nima haqida masalan kimyoning birinchi bo'limi anorganik kimyo bo'lsin anorganik kimyoga doir savollar endi mana bu yerda number of questions degan narsasi bor bu savollar soni degani anorganik kimyoda -de, agar sizning savolingiz o'nta bo'lsa o'n raqamini qo'yasiz question type bor bu yerda savollarning varianti nechtadik a bsd bo'lsa to'rt variant a b C bo'lsa uch variant qo'yasiz masalan true false bu narsa inglizlarga kerak asosan to'g'ri yoki noto'g'ri degan variantni kiritish true false falseni kiritsangiz tepasida yozilgan bo'ladi true yoki false deb o'zlari sre option bu a b C variant degan. Four option to'rt option deb yozilgani a b C, d 5 ta tanlov degani a b C, d E. 6 tasi a b C, d e f sakkiztasi ham o'shanday cho'zilib boradi o'ntaligi oxirgi harfi adashmasam j bilan tugardi keyin bizda matrix va numerkl degani bor bular alohida asosiy xususiyatga ega masalan matrix usuli bilan siz turli -e xil aralash bo'lgan so'zlarni asosida o'quvchidan gap tuza oladimi o'sha so'zlarni o'rinma o'rin, -orin tartibma tartib joylashtirish chiqib gapga aylantira oladimi mana shunaqa narsalarni ko'rikdan o'tkazishingiz mumkin bu ayniqsa ingliz tili o'qituvchilariga juda qüda qo'l qüda keladi numerikal deganda de, bunisini hali ishlatib ko'rmaganman qanday xususiyatga egaliginim ham bilmayman biz hozir abs to'rt varianti qo'ydik endi mana bu yerda correct degan narsa bor to'g'ri javoblar uchun ball masalan men to'g'ri javob uchun biru besh ball bersam o'nta savolni umumiy hisobi o'n besh ball bo'ladi bu ketdi xuddi shuning kabi section 2, section 3 lar ham bajardi masalan endi qarang hozir ikkinchisiga 5 ta savol qo'ysak anorganik kimyodan keyin boshqa nomlar biron bir nomni yozib qo'yamiz shunchaki kimyoga doir fanlar yonimga kelmadi hozir 5 beshtalik tanlovda talik qilamiz keyin mana bu ikkinchisida 6 talik qilamiz va savollar sonini 5 ta qilsak qolgani o'zida tursin endi mana shuni hammasini birma bir to'ldirib chiqqanimizdan keyin savollar soni nechta variant nechtalik ab sd mi yoki absd dan yuqorimi harflar soni shunga qarab biz hammasini joylashtirib chiqqanimizdan keyingina mana bu next tugmachasini bossak ekranda titul qog'oz tuziladi xohlasangiz mana bu shakllarga qarab shaklini o'zgartirishingiz mumkin va mana bu yerga e'tibor beramiz header bu yerda o'zingiz xohlaganingizcha yozsangiz bo'ladi masalan biz o'quv markaz tomonidan haftalik kester tashkil qilganmiz mana shu narsa biz tomonimizdan yozilgi qanday yoziladi desangiz mana bu qalamchani ustiga bosasiz qalamchani ichida yozuvlar paydo bo'ladi mana shu narsalarni to'g'irlab chiqish kerak o'zingiz qo'lda to'g'irlab chiqib hammasini to'g'rlab kiritsangizgina mana shu dasturni o'zida saqlanib qoladi yozuvlar ham o'zbekchalashadi keyin masalan e'tibor bersangiz yo'riqnoma degan yozuv turibdi kokrchkadan foydalaning doirani ichidan bo'yang hammasi bizga tegishli mana bu ism degan narsani ham o'zgartirsa bo'ladi endi qarang titl qog'ozi ishlanishi avvalgi namunaga qarasangiz bundan avvalgi video bor izohda linkini ham qoldirib o'taman titul qog'oz bo'yash namunasi biz bugun shunchaki titul qog'ozni qanday tuzish mumkinligi haqida ko'rib o'tdik mana endi men sev tugmasini bossam saqlanadi sinf nomini yozishim kerak masalan uchinchi a sinf uchun bu titl desam yozib qo'yaman imtihon nomi kimyo biologiya savollar bu shunchaki namuna sifatida olapi aslida uchinchi sinflarga ki kimyo biologiya o'tilmaydi va imtihon sanasini belgilayman shundan keyin mana bu save tugmasini bosib imtihonni saqlayman endi kimyo biologiya o'sha imtihonga kirsam men kimyo biologiya imtihoniga kirsam 31 31 ball ekan mana bu yerda kalitchaning ustiga bossam men variantlarni kiritib chiqib kalit kiritishim mumkin masalan a C, b a d C, b desam men bergan kalitlar asosida programma o'sha titl qog'ozni tekshirib beradi buni saqla buni saqlaganingizdan keyin titledan bemalol foydalanib tekshirishingiz mumkin endi titl qog'ozni qanday pdf ga o'tkazib olaman deyishingiz mumkin shunda yuqoridagi uch nuqtani bosasiz uch nuqtani bossangiz mana bu yerda view sheet degan yozuv bor mana shuni ustiga kiramiz bu yerda create pdf degan yozuv turibdi mana shuni bossangiz uning pdf versiyasi dastur tomonidan ishlab chiqiladi va mana shu ishlab chiqilgan pdf versiyani telegramdan yoki kompyuterga o'tkazgan holatda printerdan chiqarishingiz mumkin tayyor pdfdagi fayl bo'ldi bu buni har qanday murakkablikda tuzish mumkin endi deylik siz imtihoningiz natijasini yoki imtihoningiz bal baholanishini xato kiritib qo'ydingiz shu holatda mana bu yerda birinchisi settings degan yozuv bor shuni ustiga bossangiz exzam marks degan ustun bor tepasida shuni ustiga chiqsangiz masalan har bir savol uchun berilgan balni ko'rsatib turibdi masalan birdanto o'ngacha bir yarim baldan bergansiz agar shuni hammasini o'zgartirib bir baldan qilmoqchi bo'lsangiz mana bu yerdan bir sonini tanlab apply to all questions talqusionsansection degan yozuv bor eng tagida barcha savolga shu narsani tatbiq qilish degani seve tugmasini bosasiz mana ko'rgan bo'lsangiz hamma savolnin natijasi birga o'tdi men endi seve tugmasini bosib saqlayman bire, ki, hâm, <coughs> bu yerdan keyin qolganlarni o'zgartirish mumkin buni endi yaxshilab ko'rib chiqsangiz ancha yaxshi tushunasiz endi bu titul qog'ozni qanday tekshiradi desangiz masalan 9 oktyabr kuni imtihon olingan 78 sakkiz kishining titl qog'ozi bor bu yerda masalan birontasiga kiramiz deylik e toshqulova sug'diyona ismli o'quvchiga biz tomonimizdan id kod berilgan id kodiga mana bu yerga e'tibor bersangiz bir yuz to'qqiz oltmish deb id kod berilibdi tepasida ham yozilgan bir mana shu id kodda toshqulova sug'diyona degan yozuv chiqadi o'zi mana bu yerdagi toshqulova sugdiyona deb yozganning ahamiyati yo'q dasturning o'zi o'quvchiga ism qo'yib beradi bir yuz to'qqiz oltmishga qarab demak toshqulova sug'diyona deb chiqdi sinf nomi haftalik test imtihon to'qqizinchi oktyabr darajasi c si. masalan endi mana bu yerda yuqorida hozir to'xtang qalamcha bilan ko'rsatamiz mana bu yerda imtihonning varianti bor a b C variantda savollar tuzilgan va siyni C varianti belgilaganligi uchun C variant asosida kaltlar tekshirilgan xuddi shunday qilib siz ham savollarni 3 xil 4 xil variant asosida tuzib o'sha titl qog'oziga tatbiq qilishingiz mumkin endi natijalarni chiqarilishiga e'tibor bering masalan ingliz tili savollar 54 to'rt ball olgan foizi to'qson foizga ko'rsatkich ko'rsatib turibdi to'g'rilar soni ellik to'rtta xatolar soni oltitani ko'rsatib turibdi endi biz titl qoziga qarasak ko'm ko'k yarim yashil bo'lib turganlarini javobi to'g'ri qizil turganlarini javobi xato qizilni yonida bilinar bilinmas sariq dog'lar bor ana o'sha narsa xato javoblarning kaliti demakdir yoki yana yanaham aniqroq bilmoqchi bo'lsangiz titl qog'ozning ostiga tushasiz u yerda mana bu birinchi raqamlardan keyin keladigan ustunda o'quvchining o'zi belgilagan o'zi tomonidan belgilagan javoblari kiritilgan bo'lsa ikkinchi ustunda men kiritgan javoblar bor va nol bo'lganida nol bo'lgan holatda javob xato kiritilgan masalan sug'diyona b varianti kiritgan bo'lsa yettinchi savolga to'g'ri javob sifatida men a variantni olganman mana shu dasturni imtihon jarayonlarida bemalol ishlatishingiz mumkin va bu hech bir dtm ishlatadigan programmalardan o'sha qurilmalardan qolishmaydi deb bemalol aytsa bo'ladi agar video sizga manzur kelgan bo'lsa va sizga qandaydir bir foydasi tekkan bo'lsa shu video ostidagi layk like tugmachasini bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat